Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli podpishchilar. Salom kirib keldi, baholisa. 5 qarag'ochdamiz. Bu yerda takoy call centerga zavqga berishdi. Kimdir men bu gaz anu narsadan chiqib ketadigan trubani orasiga yog'ochni qo'yib qotirib ketibdi usta. O'shaning uchun hozir mana narsa ko'rsatmoqchiman. Antenna vashi. Dabdalar chiqib ketdi. Ashi, любой tarafdan dabdalar chiqib ketdi antenna. O'shanga hozir 2-2 antenna 4 ta televizorga qilgan ekan. Simlarigacha erib ketgan. Mana bu yomon ta bu issu kelyapti, ana. Tamam, qarang ashi. Nerealni bor. Telefonga shunday uryapti bor issu. Antenna garoch erib ketgan. Hozir mana xudo xolisi biz o'zimizni universalni saldatimizni qo'yib beramiz. Xudo xolisi. Voy. Deb olib chiqyapman, takoy mana. Toshkent maniki degan joy-ku. Shunaqa gaplar. Domlani chetida uchastkalar qurilgan ekan. Şunaqa gaplar. Gavi. Mana. Ishlayapti biroz ichki. 24.7 mana maholasi. Yangi yilga yaqin ish va вообще bomba. Shunaqa gaplar. Sog' bo'lasizlar, спасибо за внимание.